video kiye karnaval sorunun obunachilarimiz bordi mana birin ketin ko'rsatib o'tamiz hozir do'stlar tushib beriladi buni ham barterga kelishsa bo'ladimi bo'laveradi barterga kelishsa bo'ladi variantini ham qilib beraverasizmi bo'laveradi bitta ko'raylikchi shuni mana ochilib qon ikkita baloni bor mana ikkita baloni bor bu tomonda ham nechta bo'lsa mashinalar bor bemalol ko'rishlaring mumkin xudo xolasa hammasini variantga yo'lida qilib kelishtirib beradilar xudo xolasa do'stlar navorot juda ham ideal holatda gaziga 6 oyga garanti beriladi. Garantiya ham imkoniyati bor ekan, boshqa mashinaning ustiga ham kelishilaveradi. Sizlar bilan UzDrive admin Islomjon aziz obunachilar ko'plab so'ragandilaring, Kia karnavallar narxini so'ragandilaring. Imkon borcha mana yangi Kia karnavallar kelgan ekan, imkon borcha ko'rsatamiz. Agarda video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib beringlar. Yangi mashinalarga kelgan, shularni birma-bir tanishtirib o'tamiz. Videoni boshladik. Mers Vito avtomashinamiz dostlar. Nechinchi yil aka? 2003-yil. 2003-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? Hozir ko'ramiz yurganlarini. Hop, gazni hozir ochib berishadi dostlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari yoppa. Hop. Hop, hozir kalitlarni ochishadi. Moskva, Sankt-Peterburg, Rossiyaning viloyat va shaharlaridan o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Agarda siz taksi xizmatidan foydalanmoqchi bo'lsangiz, UzDrive kanalidan siz 10% skidka qilib beriladi, do'stlar. O'zimizni akaxonlarimizdan yo'lda qilib chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Ushbu avtomashinalarimiz juda ham ishonchli, haydovchilari yaxshi, tajribali haydovchilar. Agarda siz Moskvadan yuklaringizni olib kelmoqchi bo'lsangiz, o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Furada olib kelib beramiz. Xizmatlarimiz 100% ishonchli. Brinketin siyomka qilishni boshlaymiz do'stlar. Balonlari yaxshi. Kraskasi necha foizcha aka? Kraskasi. Kraska qilingan. Kraska qilingan, ponni. Tepasidan ponni asvijit qilingan. Ponni asvijit qilingan. Xo'p. Gazga ustanovka bo'lgan variantimi? Ha, metan qo'yilgan o'ziga. O'ziga metan qo'yilgan. 100 talik temir balon deyishyapti dostlar. Hadovoylari yaxshi. Hadovoylari zo'r, balonlari yangi. Balonlari yangi. Ya ochilmadimi? Hop. Mana dostlar, ichki holatlarini ko'ramiz. Hozir agarda ochilib qolsa, keyin oxirida ko'rsatib yuboraman, xudo xolasa. Ochilib qolsa. Keyingi avtomashina, buni narxi qancha aka? 8,5 ming ozgina tushib beriladi. Boshqa mashinaga barterga bo'laveradi. Kelishilaveradi. Misol uchun Damazdan boshlasangiz bo'laveradi, Damazdan boshla. Tayyorda ishki metallar qo'yilgan. Tortishlari zo'r. Davernizga ham beriladi. Bo'laveradi. O'zining nomiga ham o'tkazib olsa bo'laveradi. Oldi sotdan qilib beraveradi. Oldi sotdi shartnoma ham qilib beraverar ekan. Yarim pulini berib turib qolganini variantga kelishaveradi. Kelish imkoniyati bor. Boshqa mashinaga bankachi Banki ham qiberilaveradi. Banki ham bunisini ham qiberilaveradi. Kia Karnaval, navbatdagi Kia Karnaval avtomashinamiz nechinchi yil aka? 2008. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Zavodskoy propan. Ana bo'lmasa. Hop, mana hamma yo'g'i radnoy deyilyapti. Sakadiska balonlari yaxshi holatda, hadovoylari yaxshimi? Hadovoylari ham radnoy o'ziniki. Hadovoylari ham radnoy o'ziniki ekan. Hozir eshigini ochsak bo'ladimi yo akkumulyator o'rnatilmaganmi? Hop, akkumulyator Ha. Hali ustanovka qilinmadi. Kesek, kesalayin do'stlar, ustanovka qilib berishadi. Oyna ko'targichlari oldi orqasi, baka oynalar legirovkasi. Hop, tiptronik rollarimiz. Mana ichki holatlari avtomat korobka, korobkasi ham tiptronik. Mana ichki holatlari, kosha salon. Hop, oldini ko'rsak. Yana bir narsa aka. Temir gazga ustanovka qilishyapti ekan. 1 yilga davriya berishyapti ekan. Shu gap rostmi aka? Qilib berasizmi sizlar ham? Qilib beraveramiz imkoniyatga qarab, kelishib olsak qilib beraveramiz. Imkoniyatga qarab kelishib olsak qilib beraveramiz. Va birozning 6 porshinlik zavodskoy propan motorimiz, hop, konditsionerlari bor, ABS sistemasi ham ichkarida. Akkumulyatorlar yaxshi. Yangi akkumulyator deyilyapti. Moy yemaydi. Moy yemaydi. Rasxoti yo'q mashinani. Mana bu tomondan ko'rinishlari, spoilerlari bor ekan. Hop.
Şahları var bana dostlar. Spoiler şah. Bunisi 11 o'rinli 11 kattasidan ekan, 11 ta o'rindiqlikdan. Uzunidan. Xo'p, patroniklari bor orqada. Buni o'zimiz nomimizga o'tkazib olsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Davenis qilib olsa-chi. Unisiga ham kelish bor. Unisiga ham kelish imkoniyati bor. Xo'p, kraskasi necha foiz aka? Petnolari bor, 5-10 foiz ashi petno. Atmatida petnosi bor. Atak ichiga o'tmaganmi? Yo'q, yo'q. Ichiga o'tmagan, tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 13 ming baho aytilyapti, ozgina kelishiladi, hammasi bor. 13 ming kami bor deyilyapti. Barterga ham kelishaveramiz bunga. Kelishaveramiz, barterga variantga. Bularni qanchaga beramiz? 12.5 atrofida kelishib qolsa. 12.5 da atrofida kelishib olar ekanmiz. Bank kredit bank qilib beraverasiz bunga. Yarim pulini berilsa kelishilaveradi. Navbatdagi qorasi do'stlar, nechinchi yilga? 2007-2008. Yana bir narsa so'ramoqchi edim aka, ikkita qorasidan kerak, ikkita qorasidan 9 o'rindiqligidan. O'zimiz obunachimiz so'rayapti, ichi navorot bo'lish kerak. Bormi shunaqa? Top beramiz. Top berilar ekan do'stlar, o'sha kuni telefon qilib so'rashgan edi. Imkoni borsa top berishar xudo xolasa. Navorotligi bor, hozir shuna qilib kimchisiga berib qo'yadi, tayyor. Uy ham tayyor, Himiskaya berib qo'yilgan. Himiskadan chiqsa yaqinda kelibdi demak, ha? Yaqinda kelgan. Yangi partiyada kelgan. Yangi partiyada kelgan. Xo'p, tarirovka qilingan ekan do'stlar. Xo'p, yurgani qancha deyildi aka? 250 000 km yurgan, hada o'ylari yaxshi. Haqiqatdan mana shu qorasi boshqacha ekan. Menga yoqdi. Xo'p, mana ichki holatlari do'stlar. Shu zavodskiy propanli holatda. Zavodskiy propanli holatda rullar tiptronik. Bu yerda stabilizator tugmalari ham bor ekan, stabilizator, climate control, mana ichki holatlari do'stlar, mana yoppa ko'rinishlari, ko'sha salon sidinalari. Hop, hozir bunisini orqasini ochish imkoniyati bor, ha? Orqasini ochish imkoniyati bor. Bu yerlari yumshoq ko'sha bo'lganda ham. Hop. Ha, mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Bu kraskasi qanaqa endi aka? Bu ham toza ekan. Kraskasi toza. Faqat polirov qilingan. Petnolari bormi? Naqa qovun sepilmagan. Bu yerga ham o'rindiq qo'shib berilaveradi. Qo'shib berilaveradi. Xolasiz, hozir 9 ta bo'lyapti mana shu turishda. Mana shu turishda 9 ta. Xolasiz, shu holatda kenggina ishlatsangiz bo'ladi. Xolasiz, yana bitta o'rindiq qo'shib olsangiz bo'ladi. Xo'p. Bundan kaltasi variantidan ham bor, ha sizlarda? Bor. Ichkaridan, ichkarini ham ko'rsatamiz. Ichkarida bor ekan, ichkarida ham ko'rsatiladi hozir. Xo'p. Buni qirilgan, shirilgan joylari? Yo'q. Yo'q, ha? Kraskasi toza. Narxi qancha deyilyapti aka? Bu ham shu 13 tushib beriladi. 13 ming kami bor deyilyapti. Xo'p, motorni bitta ko'rib olsak, davenisga ham beriladi. Agarda sayyohlar bo'lsa, misol uchun taksi qilaman desa, sayyohlikka ham kelishtirib beriladimi? Beriladi. Ya'niki litsenziya olib beriladi. Derkor akkumulyator, mana ichki holatlar, konditsioner bor ekan buni ham va obraznik. Hop. Mana do'stlar, ABS sistemasi bu yerda. Hop. Barterga ham kelish imkoniyati bor buni. Barterga ham kelish imkoniyati, bunisini ham variantga ham imkoniyati bor. Bu ushbu avtomashinamizni yo'lida qilib kelishtirib berishadi. Xudo xolasa bankga ham kelish imkoniyati bor ushbu avtomashinamiz. Xo'p. Buni Sparkni ham chiqarib yuboramizmi? Sparkni ham sotilar ekan do'stlar. Xo'p, Spark avtomashinasi. Nechinchi yil aka? 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Yurgan qancha endi? 208 ming yurgan mana. Velkalari do'stlar. Hop. Mana ichki holatlari, salonlari yaxshi holatda, barlari o'rnatilgan. Mana audio sistemalari. 2 konditsionerli. Ha, 2 konditsionerli. Hop, oldi orqasini ko'rsak, qimmat poliklardan tashalgan ekan. Holati yaxshi. Chizilgan, qirilgan joyi, kraskasi. Kraskasi bitta oldi kapotda, bitta detalida bor, qolgan joylarini. Oldi kapotda. Hop. Saka diski o'rnatilgan ekan do'stlar, mana saka diski, 16 li saka diski. Ballonlari yangi. Akkumulyatori yangi. Bu yerda mana shu bitta magnetizmdan ichini petnosi bordi, to'lni chiroq sefib qo'ygan, bilinmaydigan holatda qilib. Xudo xolasa behijolat tekshirib olaveramiz, ha. Bitta detalini. 1.5 million motor propanda yurar ekanmi?
Zavod o'sha propan qo'yilganda? Propan qo'yilgan, ABS sistemamiz yo'q, konditsioner bor, 1.5 million motor, energiya akkumulyator, oldilari butun, xudo xolasa aka. Hamma yo'g'i joyi zo'r holatda do'stlar. Xo'p, yopib yuramiz endi. Orqa tarafini bitta ko'rsatib olsam sizlarga. Mana juda boshqacha navorot qilingan. Xo'p, orqasini bitta ko'rsak, mana. Mana do'stlar, nechtaligidan? Mana 35 talikdan do'stlar. Bo'ldi. Orqalari butun. Zapaskasi ham bor-a? Yeshichoyga zapaskasi. Orqasiga yeshicho xabarlar ekan. Narxini qancha deyapsiz aka? 5.5 baho aytilyapti. O'sha ozgina tushib beriladi. 5.5 baho aytilyapti, ozgina tushib beriladi. Buni ham barterga kelishsa bo'ladimi? Bo'laveradi. Barterga kelishsa bo'ladi, variantini ham qilib beraverasizmi? Bo'laveradi. Variantga ham kelish imkoniyati bor. Imkoniyati bor, keyin ruxsatnomasi bor. Agarda o'zimizga qarashli yaxshi bolalar bo'lsa, ruxsatnomasini ham beramiz. Shu nimaga? Qanaqa? COVID-19 karantinga yurish ruxsatnomasi. Ana bo'lmasa. Kakraz bo'lar ekan-ku, xudo xolasa. Bemalol shaharlar, viloyatlar ruxsatnoma olib qo'yganmiz, Toshkentlarga ham bo'lsa bo'laveradi. Xudo xolasa. Ya'ni bank orqali ham kelishsa bo'laveradi. Ishonchli odam bo'lgan bo'lsa, oldidagi shartnomasini ham berilar ekan do'stlar. Zo'r shans qilib berishyapti. Xo'p, navbatdagisi Kia Carnival avtomashinamiz do'stlar. Xo'p, nechinchi yil aka? 2000. Xo'p, voz verkalarini ko'riladi do'stlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari tonirovka qilingan. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha ekan endi? Az yurganini ko'ramiz. Hop, kalit o'zida bas ekan. Bu yerdan ko'rib ko'ramiz. Qog'ozi bor ekan. Hop, yurgani mana do'stlar. Hop, bu birinchisidagimi? Yo'q, pastda ekan, ko'rmay qoldim. Ko'rindigini umidaman do'stlar, narxi ham ko'rindi. Navorot qilingan ekanda. Xuddi shunaqasidan topish imkoniyati bormi yana bitta? Bor, bor. Zavodda o'sha chexollari, nimalari o'zi bilan o'sha Tayyorlashyapti. Yo'q, erta tayyor bo'lib qolar. Xudo xolasa bugun erta tayyor bo'lib qolar ekan. 1-2 kun dam bo'lganiga ishlamay turishdi shunga. Aha. Ya'ni 2 kun dam bo'lyapti har haftada do'stlar. O'shanda endi ish boshlashgan, xudo xolasa. Bu salarkaliga ekan. Salarkaliga. Aka, bular 10500 ozgina kelishadi. Kraskasi toza deyildi. Kraskasi toza, buferlari qilingan ekan, parturonga o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Xo'p, zaytli vid kamera, передний kamera bilan jihozlangan. Mana orqa ko'rinishlari, mana do'stlar, navorot juda ham ideal holatda. Rossiyadan so'ragan obunachilarimiz bor edi. Shundan ikkita zakaz qilib berasiz, xudo xolasa aka. Xudo xolasa qilib beriladi deyilyapti. Bu yerlari suriladi, yana bitta o'rindiq qo'shsalar ham bo'ladi. Mana do'stlar, katta joy bo'lyapti. Ya'ni divan qilsa ham bo'lar ekan buni. Divan qilsa ham bo'ladi. Xo'p, motor holatini hozir ko'ramiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Oldilarini ko'rsatsam sizlarga. Hozir orqadan oldilarini ochib beradilar. Ana, ana. Xo'p, konditsioner bor. Buni o'rniga propanli o'rnatsa bo'ladi. Bo'ladi, ha. Motori bor. Kelishib bo'lsa, motorlari bor. Bu motorga mashinaga orzoroq qo'shib beriladi agarda. Bo'lsa bemalol qo'ydirtirib ham beraveramiz. Ustalar yaxshi ustalar bu. Aha, ishiga javob beradigan usta, garantiyali. Aha. Qo'yib chiroyli beriladi. Xudo xolasa. Xo'p, atlar akkumulyatori holati yaxshi deyilyapti. Shu avtomashinamiz ABS sistemasi bor avtomashinamizda. Shuni bir yurishlarini ham obzor qilish kerak. Xudo xolasa qilamiz birar kun. Birar kun qilamiz. Xudo xolasa karantinlar chiqib qoldi. Nechinchi nima bo'lib qolsa? Ochilib qolsa, xudo xolasa. Bunisi nechinchi yil aka? Bunisi 2005. 2005-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani shu 200 ming atrofida. 200 ming atrofida kraskasi qanaqa? Kraskasi bular o'sha buferlarda, hammasi mana shu bufer tipicha qirilgan joylari bor, o'shalar ketno qilib kosmetika qo'yganmiz, mana urilgan, strash nimalari yo'q. Xudo xolasa, xudo xolasa. Kraskamdan polni sepilmagan, jiddiy-jiddiy mana chiroyli. Atmatda jiddiy-jiddiy bo'lgan. Yangi balonlari yangi holatda. Yangi, o'ziga metan qo'yganmiz buni. O'ziga metan qo'yilgan, hozir ichki holatlarini ham bitta ko'rsatsak. Mana holati do'stlar, ichki holatlari mana. Ichki materiallari juda yaxshi nima, salon chiroyli. Mana salonlari juda ham chiroylik, material yumshoqqina bo'lganda ham mana ichki holatlari do'stlar.
Abagraf sedinalarimiz bor ekan bunda. Hammasida Abagraf sedinasi bor ekan. Bor ekan, hammasi Abagraf. Hammasida Abagraf sedinalari bor. Hop, yurishiga gap yo'q, do'stlar. Menga odam o'zi aytishyapti. Mening odamlar haqiqatda zo'r mashina ekan. Mana do'stlar, holati buni ham yashichi qo'shib berilaveradi. Bu yeri deb qilib nima qilsak, aqa nima bo'ladi? Yotadi, ortdagi ham deb yotadi. Xo'p. Mana. Xo'p, narxi qancha deyapsiz aka? 11000 deyapti. Metan ustanovkalarini qilib qo'yganmiz, tayyor. 11000 deyilyapti metan ustanovkasini qilib qo'yilgan. Ha, tayiga o'rnatilgan, zapaskani o'rniga. Bitta ko'raylikchi shuni. Mana ochilib qol, ikkita baloni bor. Mana, ikkita baloni bor. Mana do'stlar. Kakras bo'ldi-da. Hop. Qanchaga garantiya beriladi buni? Gaziga. 6 oyga. 6 oyga garantiya beriladi. Boshqa mashinaga barterga ham kelishsa bo'laveradi. Boshqa mashinaga ham barterga kelishsa bo'lar ekan. Yarim pulimiz naqd bo'lsa variantga hammasiga kelishaveradi, xudo xolasa. Kia. Hop. Bunisi Mercedes Vito Gurzovoy. Vito Mercedes Vito avtomashinamiz nechinchi yil aka? 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Hop. Yurganlari qancha endi? 220 ming atrofida. 220 ming atrofida yurgan. Balonlari yaxshi ekan do'stlar. Yangi balonlar. Bunisi ham yaxshi. Do'stlar, mana oldilarini ham ko'rsatsam sizlarga. Mana do'stlar, yaxshi balonlari, mana bunisini balonlari. Yaxshi. Saka diskalik. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, ichki holatlarini ko'rsatsam sizlarga. Mirinketdan. Yarmi gruzovoy ekan-da. Yarmi gruzovoy ekan mana do'stlar, ichki holatlari. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Xolassa o'sha orqasidagi sedinalari va beramiz, o'zlari qo'yib olishaveradi. Xolassa Kaki seni Semyon Nevi qilib olinsa bo'laveradi, xudo xolasa. Sedinalari bor, peregorod kamyonlari bor, olib qo'yganmiz. Tushunarli. Agar zaruriyat bo'lsa qo'shib beraveramiz. Xudo xolasa zarurat bo'lsa qo'shib beraveradi deyilyapti. Ushbu avtomashinam sedinalari, hamma yo'q detallari qo'shib berilaverar ekan. Chixollari ideal holatda. Kapotlarni otsak, mana do'stlar. Buni davernizga ham bitaveradi. Ha, davernizga qilib beraveramiz. Imkoniyati bor. Xolisdan nomlariga beraveramiz. Buni gazga o'rnatilgan stanovkasi ekan, ha? Ha, 646 motorlidan. 646 motor. Bemalol tushaveradi. O'ziga tushaveradi. Bu nimasiga ko'pchilik o'ylanyapti. Sinaga sariq deyilganiga shu zavodskoy germetikasi anaqasi ichida haligi kraskadan uni sepiladigani. Sariq bo'lgan ekan. ABS sistemalarimiz bor. O'sha sepilmagan. Ya'ni gruntovkasi sariq bo'lgan. Ha, gruntovkasi demoqchi, ular sariq bo'lgan. Uchinchi tepasidan oq nima qilamiz? Atak hamma choklarni tekshirib olaveramiz, ha? Bemalol tekshirib. Yamaga olib tushib turib, yog' borib, tekshirib, keyin yoqsa kelishaveradi, aka. Xudo xolasa, narxini qancha dedingiz aka? 8.5 deyilyapti. Bu aka ozgina tushib beriladi. 8.5 ozgina tushib beriladi. Variantga ham kelish imkoniyati bor. Xudo xolasa. Imkoniyatga qarab klient kelishaveramiz deyishyapti. Navbatdagisi Kia Carnival avtomashinamiz. Maloshni svetda. Shunaqami? Yo, muz svet. Oq muz svet ekan. Oq muz svet. Bu to'lanadi-da, bu boshqacha. Jemchon. Suloylik kraskalarda bular. Uch suloylik kraska deyilyapti ushbu avtomashinamiz. Nechinchi yil ekan aka? 2006 yildan. Yurgani? 213 ming yurgan. 213 ming kilometr yurgan. Mana ichki holatlari. Ha, bunikisi eng luksusdan ekan-da. Mana do'stlar. Ha, shunaqa. Polni full bu. Polni full avtomashinasi ekan mana do'stlar. Ichki holatlari endi oldi ko'rinishlari do'stlar. Mana yoppa ko'rinishlari. Luklari ham bor. Mana eshiklari ham bu yerlarda ochib nima qilinsa, legirovka bo'laveradi. Ya'ni bu eshiklar ochiladi. Bu yerda bosilsa, bu eshiklar ochiladi. Ichkarida turgan holatingizda otsangiz bo'ladi ushbu avtomashinamiz. Hozir buni toklarini ulanmagan aka. Ha, akkumulyatori o'sha nima bo'layotgan uchun olib qo'yibdi. O'tirib qolayotgan uchun olib qo'yilyapti ekan do'stlar. Nimada eshiklarini otsangiz, u tok ishlagani uchun nima qilib qo'ydi ya'ni. Klientlar kelsa ko'rsatamiz, olib qo'yilyapti. Aha. Ya'ni meni ko'rgan odam hamma yog'ini bitta ulab beriladi. Qo'yib tekshirib olishaveradi. Qo'yib tekshirib olinaverar ekan. Mana do'stlar, buni ham o'sha podnoshkalari bor. Shoqlari bor ekan. Ushbu avtomashinamizni. Xo'p. Bu tomondan ko'rinishlari. Do'stlar, nay tomonda kraskasi? Kraskasi shu eshigida bor.
İkide eşiği de? Ha, ikide eşiği de şu kalemde durdu. Bu yan uzlarda kalemden segmen yani, şunlar kegen. Şunda kegen yani Koreya'da bulgen, şu bu hafta maşinansı kereske bulgen. Atak koygen cahit tozda uzlayan teşhir gelseler, yani teşhir olun oraya da, hıda olası. Bunge metan onlatılgen mi? Yok, bu salerke halette. Salerke halette. Narhını kança da yapsa ge? 10.5 min cinde çüşü verildi. Propanga ham ustanovka qilinaveradi, gazga ham ustanovka ham. Metanga ham qilinaveradi. Metanga gazga, metanga ustanovka ham qilinaveradi ekan do'stlar. Nechinchi yil aka? 2011 yil. 2011 yurgani? Yurgani 250 ming. 250 ming yurgan, hadavoylari yaxshimi? Hadavoylari yaxshi. Hadavoylari yaxshi. Moskarobkasida ovoz yo'qmi? Moskarobkalarda ozgina ma'lum miqdorda nimasi bor? Aha. Lekin yaxshi holatda endi 2 soat remont qilib mag'aliyatdi ozgina. Remont asvijit qilib qo'yilyapti endi hali. Xudo xolasa qolgan joyi minilmagancha chang panglar bor. Yuvib net chiroyli qilib qo'yamiz. Xudo xolasa. Lekin motorlari nimalarida ishi yo'q, garantiyali. Motor korobka muslari zo'r. Xudo xolasa mos korobkada muammosi yo'q, zo'r deyilyapti shu avtomashinamiz do'stlar. Xo'p, dokumenti bexijolat bitadi. O'zimizning nomimizdan. O'zlaring nomlaringda bo'ldi. Demak, general. 100 talik temir beton, 65 talik temir beton o'rnatilgan ekan. Hop, mana ichki hovli orqa ko'rinishlari do'stlar. Hop, hozir bu changda turibdi. Yuv tozalab, artib tozalab berishadi do'stlar. Mana orqa ko'rinishlari. Mana do'stlar. Mana yopiq ko'rinishlari. Magnetofon kolonkalari bor ekan do'stlar. Ushbu avtomashinamiz. Qayerda endi udari bor, udari yo'q joyi bormi? Yo'q, endi shu yengil tepasi qilib qo'yib, asvijit qilingan. Udari yo'q ekan, yengil usti asvijit bo'lgan ekan. Hop, narxini qancha deyapsaga? Narxini ichi tushirib beramiz. Qancha narxi? Narxi aka 5000 deyilyapti, ichi tushirib beramiz aka. 5000 kami bor, variantga ham kelishdi imkoniyati bor shu vaqtda. Boshqa mashinaga batterga, bankga ham kelishdi imkoniyati bor. Xudo xolasa. Va do'stlar, bu tomonda ham nechta bo'lsa mashinalar bor, bemalol ko'rishlari mumkin. Xudo xolasa hammasini variantga yo'lida qilib kelishtirib beradilar xudo xolasa. Karaga kirishdan oldim. Bu yerda bu ham sotiladimi aka? Bu ham salarkali polni ful aka. Polni ful hali tayyor bo'lganmi yo tayyor bo'lmagan? Tayyor aka, o'sha titroqni yudirtirib qo'yamiz. Xudo xolasa. Endi bitta mashina ko'pligi uchun chekkaga olib qo'yadik. Ha, chekkaga olib qo'yilgan, ichkarida yana bor. 3-4 ta ko'rdim ichkarida. Ha, bu joyimiz yo'qligi uchun. Yurgani qancha? Yurganni hozir ko'ramiz. Hozir yurganlarni ko'ramiz, yillarni ko'rib berishadi. Biz bir qator aylanib olamiz, ko'rib olamiz do'stlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Aka, 5 million sarflasak, o'zimiz nomimizga o'tkazib olsak bo'laveradi. Firma nomidan chiqarib. Bo'ladi. Hop, hozir kalitlarni olib chiqishadi do'stlar. Koja salon ekan. Hop, 11 tali ham qilib berilaveradi buni. 11 tali ham qilib berilaveradi. Hozir 9 ta o'rindig'i bor ekan do'stlar. Orqada partroniklari bor. Hop, mana bu tomondan ko'rinishlari. Hop, balonlari 16 likmi? 17. 17 lik saka diski. Ha, do'stlar. Hop. Zim nima ekanda? Qish kelganda? Zimaleta. Zimaleta. Hop, hozir ichkarilarni ham bitta ko'rib qo'yaylik. Buning narxini qancha deyapsizlar? 10 ming so'm jicha tushib beramiz. 10 ming so'm jinda tushib beriladi. Agarda shu mashina yoqqan bo'lsa, do'stlar, xudo xolasa akamizga telefon qilinglar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Yilni ma'lumotini batafsil aytib beradilar, xudo xolasa. Telefon qilishursa batafsil tushuntirib, xudo xolasa. Bizdan kelgancha nima qilinaveradi? Ko'rsatilaveradi. Hop, mana ichkarida hali tayyorlanayotgani, buni 9 ta o'rindiqli ekan. Shunaqa? Bu kalta holatdagisi. Kalta holatdagisi. Yana bitta ikkita turibdi. Hop. Bunisi nechinchi yil? Ochiqmikin? Hozir ko'ramiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana do'stlar. Holati juda ham ideal. Captiva'ning variantidan ekanda bu ham, ha? Ha, bular yangi partiya, yangi 2007 yili. 2007 yili. Oldi abli sopkalari ham boshqachaga o'xshayapti, mana joy. Jinni. 3 ta mashina kaltasidan. 3 ta kaltasidan bor ekan do'stlar, yangi kelibdi. Yangi partiyadan. Yangi partiyadan. Xo'p, hali tayyorlanmagan, bu yerlari yuvib tayyorlanmagan. Mana hali hech qanaqa nimasi yo'q, udar-pudari yo'q, toza mashinalar mana.
Endi buni chiroyli polirovka qilib, chemchistka qilamiz. Bo'ldi, mashina tayyor mana. Xudo xolasa. Balonlari ham yangi. Mashina tayyorlanmagan holati, bemalol hali nima bo'lmasa joylat bo'lmay, ko'rish olsin. Xudo xolasa. Bekitilmaydi-da. Mhm. Bo'ldi. Batafsil. Batafsil ko'rsatilaveradi. Oldini tayyorlanmagangi holati mana shu. Bitta tayyorlansa yana ham ochilib chiroyli bo'lib qoladi. Xudo xolasa. Bu hozir propanda yurar ekan-a? Gazda yurar, dizelda. Dizelda. Salarkada hali ustanovka bo'lgan yo'q. Eshitchi ustanovka qilib beriladi. Aha. Mana do'stlar, buni ham holatlari, ichki holatlari, tiptronik rullari bor ekan. Kameralari ham zavodskoy, undan keyin turibdi do'stlar. Holat ideal holatda bo'lganda ham mana bu tomondan ko'rinishlari, koja, salon, bu oynalari mana do'stlar tushadi. Narigilaridagi ham tushadi, oynalari tushib ko'tariladi. Xo'p. Mana bu tomonga qarab chiroyli qilib qo'ying. Aha. Bemalol nima qilsa bo'laveradi. Xudo xolasa aqa ham aylanaveradi-da bu. Biz bu tarafga qarab nima qilib qo'ydik. Ha, ya'ni mekkajni orqaroqqa surib turib, buni orqaroqqa surib turib, yedeta to'rtta o'rtog'ingiz bilan o'tirsangiz bo'laverar ekanda, kichkina stolcha qo'yib turib o'rtaga. Xudo xolasa. Juda zo'r, juda komfort. Mana shu 9 kishilik mana o'rtada. Aha. O'rtada bardonniga ham sizinalar qo'yilgan mana. Mana ko'tarib nima qilib qo'ydik? Mana shu 9 kishilik. 9 kishilik, ya'ni kichkinasini. Xo'p. Narxini qancha deyilyapti aka? 10.5 ming. Bunisi 10.5 ming. Necha kelib? Jinda kami bor. Propan gaziga qarab bu ham ustanovka bo'laveradi motorlar, a? Bo'ldi. Bunisi nechinchi yil? Hozir ko'ramiz bunisini ham. Bu yaxshi radnoy, qanaq mashina. Radnoy? Hop, novo tsvetda do'stlar, radnoy deyilyapti mana. Bu ham eng komfort fullidan ekan-da. Hop, hozir ochildi mana mashina. Hop. Aka, yana bir narsa so'rayman-da. Buni zapchasini topsak bo'ladimi? Hamma yo'g'i bor. Eshiklari mana pulta ochilyapti. Ana, eshiklari ham pulta ochilyapti do'stlar. Mana. Hop, bu yerda mana, nay tomonni bosdik, mana. Yopilyapti do'stlar. Juda ham ideal, juda ham komfort bo'lganda ham. Hop, mana bu yerda konditsioner orqa nimalarimiz konditsionerlari, ya'ni hop, yurgani qancha deyildi? Hop, zavodskoy shumka ekan-da. Zavodskoy shumka ekan. Hop. 190 000 km yurgan. O'sha probeglari. O'zini probeglari. Kechan gruzovoy ham sotilaveradi. Bu ham sotilaveradi. Buni ham sotilaveramiz, kelishib bo'lsa. Ana bo'lmasa, ana bo'lmasa. Karantinda hozirasa mana shu gruzovoylar kerak bo'lyapti mana. Bo'ldi. Buni narxi qancha ekan? Uni narxini 10.5 ming bir 10 ming, 10.200 larga kelishib bo'lsa berib yuboramiz. Variantga ham kelishaveradi, xudo. Kelishaveradi. Chunki bu tochcha nima qilinmagan, mana shu yuvilmagan holati, mana tegmagan, radnoyda toza mashina. Bemalol. Klientlar kelsa qilib beramiz. Xudo xolasa, to'rtta baloni yangi ekan do'stlar. Ko'rasizlar, agarda ma'qul kelsa, kelishtirib berishadi. Bankka ham, variantga ham imkoniyati bor deyaptilar. Bu Moskvichimiz nechinchi yil? 90-yil radnoy. 90-yil radnoy. Hamma detali radnoy. Moskarobkasida ovoz? Ovoz umuman yo'q. Ruchnoylarigacha ishlaydi, hamma radnoy. Nomerlari ham o'zi bilan generalni berilaveradi. Xudo xolasa, nomer qimmat nomerdan. Bitta 7 bo'lganda yana ham qimmat bo'ladi. Hop, to'rtta baloni yaxshi holatda ekan do'stlar. Oldi balon ikkitasini qo'yilgan, orqasi radnoy o'ziniki. Petnolari bor, lekin mashina radnoy, hech qanaqa ortiqcha nimasi yo'q. Gazga ustanovka bo'lganmi? Propan baloni bor. Ha, ana propan balonlari bor ekan. Ammo kraskasi ham radnoyga o'xshayapti aka. Radnoy mashina chiroyli hali nima qilingan. Ova, mana do'stlar. Motorlaridan ham ishi yo'q. 412 mi motor? Shunaqa bo'lishi kerak. Shunaqa bo'lishi kerak. To'g'risi men ham uncha aqlim yetmaydi bu motorlariga. Endi bu o'zimizga qarashli amakim mashinasi edi, hech zaruriyat yo'q, sotilyapti o'zi. Zo'r mashina. Tramblor o'rnatib qo'yilgan ekan-a, elektr tramblor. Holat ideal holatda do'stlar, choklari mana. Hamma yo'q do'stlar. Hamma yo'q o'ziniki deyin. To'g'ri tekshirilmoq bo'lishi kerak. Xudo xolasa. Mana salonning qismlarini bitta ko'rsatib bersam, mana do'stlar, ichki holatlari, rushnoylari ishlaydi, hamma yo'q ishlaydi deyishyapti. Bu avtomashinamizni. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana. Mana. Bu yerda parapa o'rnatilgan 35 talikdanmi? Kattarog'i bu. Ha, kattarog'i. Ya'ni 45 tami atrofidagi bo'lishi kerak. Mana yoppa ko'rinishlari do'stlar. Buni narxini qancha deyapsiz aka? 32 million deyapmiz.
Aha. Şunu veririz, geliş pasını kelib yoqtirasiz. Agar da aka, misol uchun da, ko'pchilik so'raydi-da endi buni ham. Pul ozroq. Misol siz endi mashina purisiz. Variantga ham beraverasizmi buni ham? Beraveramiz. Misol uchun 1.5 ming pul berilsa, variantga ham imkoniyati bor. Bor. Variantga ham imkoniyati bor ekan, boshqa mashinaning ustiga ham kelishilaveradi. Kelishilaveradi. Xudo xolasa. Va do'stlar, bitta shans bu ham. Bunga bank vermaydi. O'zlari bank tayyor, bank qilib beramiz deyapti. Ya'ni ozgina qo'shib yordam qilib beramiz. O'sha oyma-oy yuborishga ham beraveramiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bunisi nechinchi yil? Bu ham 2006. 2006, ya'ni kaltasidan ekan bu ham. Balonlari yangi ekan. Xo'p, tonirovka qilingan. Hali ustanovka qilib bo'lmayapsizlar hali? Ha, o'sha mana shu ichkaridagilarni endi yangi partiya sekin tayyorlayapmiz. Hali tashqariga chiqqan yo'q. Bu yerga bar o'rnatilgan ekan da, boshqacha bar. Xo'p. Bitta ko'rsaganda bu avtomashinamizni yurgan kilometrlari hozir ko'ramiz do'stlar. Mana ichki holatlari. Xo'p. 270 ming yurgan. 270 ming yurgan. Mana ichki holatlari, barlari mana do'stlar. Buni aka yana qayta ustanovka qilsa bo'ladimi o'zini? Yo'zi tayyor ekan ha. Bu yerni bunday qilib qo'yib qo'ysak. Tayyor. Aha. Juda ham komfort bo'lganda ham. Hop, buni motori qanaqa? Salarkali. Bu ham salarkali motor. Bu yer qirilmasinlikka qo'yib qo'ygan ekan-da. Rezinka qo'yib qo'yilgan ekan qirilmasinlikka do'stlar. Zavodskoy deyilyapti. Buni kraskasi qanaqa? 10% 15% kraska bo'ladi. 10. Qilinmagan holati mana. Hali tayyorlanmagan, hali polirovka ham qilinmayapti do'stlar. Hop. Buni narxini qancha deyapsiz aka? Aka 10.5 ming bunisi ham aka. 10.5 ming kami bor deyilyapti. Shu beramiz, kelib yoqtirsa kelishamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Imkon boricha biz klientlarni mazmun yurib chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasa. Ishlari bitadi. Xudo xolasa ishlari bitadi deyilyapti do'stlar. Bu yerda aptechkagini shu tilda qo'yib qo'yasizlar do'stlar. Unisi ham bor. Bor, bor. Unisi ham bor, qo'shib beramiz deyilyapti. Qo'yib qo'yganda uni qo'yib beramiz. Aha. Deqli yopib qo'ysak, hopa, yopildi. Xudo xolasa. Buni skottasidan ekan, 11 talik sedinasidan ekan do'stlar. Xo'p. Nechinchi yil bu? Hozir bilib beradilar akamiz. Partolonniklari bor bo'lganda ham. Xo'p, tonirovka qilingan, ya'ni ag'dan kelgan tonirovka bo'lgan. Xo'p. 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana do'stlar. Yoppa ko'rinishlari, ichki linolari, materialli, materiallik. Seri juda ham yumshoq ekan do'stlar. Jigarini ezilmagan mashina ekan xudo xolasa. Luklari bor. Mana ichki holatlari, yoppa ko'rinishlari sizlarga do'stlar. Rullar Tiptronic, climate control, cruise control, avtomati ham climate control bo'ladi bularchi. Ana. Ana yopildi. Buni narxi 11 ming ketib tushib beramiz. 11 ming kami bor, dizelda yuradi ushbu avtomashinamiz. To'tta baloni yangi, holati ideal holatda. Daje bulari diskalari ham qirilmagan ekan do'stlar. Yaxshi holatda ekan. Boshqa mashinaga barterga ham kelishiladi deyilyapti. Bankka ham, variantga ham imkoniyati bor. Chetga chiqqan obunachilarimiz uchun ham chetga nima qilinish imkoniyati bor. Masalan uchun nima san bo'ladi? Beriladi, misol litsenziya beriladi aka. Generalni doverenniks qilib beriladi. Bemalol xohlagan nimalarni qilib beramiz. Qanaqa dokument ham muammosi yo'q. Muammo yo'q, qilib beriladi. Xudo xolasa. Xohlasa firmada yuraveradi, xohlasa shu nomlarga olib beramiz. Xudo xolasa. Bo'ldi aka.